Hammaga salom. Sizlar bilan Sardor va siz YesUZB kanalidasiz. G'aroyib ayol 1984 filmi ko'plab davlatlarda premyera qilinmoqda. Shuningdek HBO Max servisida ham 25-dekabrdan premyera qilina boshlandi. Bu videoda esa ushbu filmning qisqa va londa tahlilini qilamiz va yana filmga bo'lgan taassurotlarim va fikrlarimni ham aytib o'taman. Shunday ekan, avval filmni ko'rib, so'ngra ushbu videoni ko'rishingizni tavsiya qilaman. Filmni esa Telegram kanalimda rus tilida va sifatli formatda tomosha qilishingiz mumkin. Kanal ssilkasi video ostida. O'zbek tilidagisi esa yanvar oyida chiqishi kerak, chunki hozirda ko'plab telekanallarimiz yangi yil bilan ovora. Filmning dublyajiga vaqt bo'lmasligi mumkin. Shu sababdan filmning o'zbek tilidagi varianti yanvar oyida chiqishi kerak. O'zbek tilidagi varianti chiqishi bilanoq Telegram kanalimga joylanadi. Shunday ekan, albatta kanalga a'zo bo'lib qo'ying. Yaxshilab o'rnashib oling, tahlilni boshlaymiz. Bilasiz, har bir film premyera qilinishidan oldin kinotanqidchilarga ko'rsatiladi va kinotanqidchilarning fikrlari internetda tarqaydi. Ushbu G'aroyib ayol 1984 filmi chiqishidan oldin ham kinotanqidchilarning fikrlari chiqqan edi va ularning fikrlari ijobiy bo'lgan. Ular ushbu film kinokomikslar tarixidagi eng yaxshi filmlardan biri deb aytishgan edi va yana ko'plab yaxshi fikrlar bildirilgan edi. Ushbu fikrlardan so'ng film rostdan ajoyib chiqqan deb o'ylagan edim, lekin film ta'riflaganlaricha yaxshi emas. Meni qarashim bo'yicha fikrlarning faqat bittasi to'g'ri bo'lgan, ya'ni aktyorlik ijrosi bo'yicha. Gal Gadot va Pedro Paskallar o'z personajlarini eng yuqori darajada ijro etishgan. Gal Gadot har doimgidek betakror. Umuman olganda Gal Gadot super qahramonlar uchun kastlarning eng yaxshilaridan biri, ya'ni personaj uchun juda yaxshi tanlangan aktrisa. Solishtiradigan bo'lsak, Marveldan Temir odam roliga Robert Downey qanday mos tushsa, DC'da ham g'aroyib ayol roliga Gal Gadot shunday mos tushadi. DC'dan yana shunday kastlardan Henry Cavillni ham Superman rolida misol keltirishimiz mumkin. U ham Superman roliga juda mos, lekin Batman bilan unchalik omadli bo'lmagan. Ushbu personajni ko'plab aktyorlar ijro etgan. Pedro Pascal esa Maxwell Lord rolini a'lo darajada ijro etgan. Agar uning yuqori darajadagi ijrosi bo'lmaganida filmning reytingi ancha past bo'lar edi. Gal Gadotning bir o'zi filmni torta olmaydi va filmni tortishda Pedro Pascal ancha yordam bergan. Filmda 1984-yil atmosferasi juda ajoyib qilib ko'rsatib berilgan. Vizual effektlar va grafikadan ham xato topa olmaysiz. Yorqin ranglar esa ko'zingizni quvnatadi. Albatta, bularning barchasi filmning foydasiga, lekin filmning minuslari ham anchagina. Ulardan biri syujet. Syujet juda oddiy, uni tushuntirib o'tirishning ham iloji yo'q va syujetda ham bir nechta kamchiliklar bor. Masalan, Diana uning tilagi amalga oshganidan so'ng o'z kuchini yo'qota boshlaydi. Lekin biz bilamizki, Batman Supermanga qarshi va Adolat Ligasi filmlarida u anchagina kuchli bo'lgan va shu paytda sizning miyangiz avtomatik tarzda o'ylaydiki, demak film albatta yaxshilik bilan tugaydi. Ya'ni filmning oxirida Diana o'z kuchini qaytarib oladi. Shu tariqa filmga bo'lgan qiziqishingiz biroz pasayishi ham mumkin. O'ylaymanki, Marvel Qora Beva filmi bilan ham xuddi shunday xatoni takrorlamaydi. Eslatib o'taman, Qora Beva filmining voqealari Fuqarolar urushi va Abadiyat jangi filmlarining voqealari o'rtasida bo'lib o'tadi. Filmda Diana asosan rostlik qamchisi qurolidan ko'p foydalanadi. Qalqon va qilich esa umuman ko'rsatilmagan. Qo'lidagi brasletlardan ham kam foydalandi. Lekin biz rostlik qamchisining yangi qobiliyatlarini ham bilib oldik. Rostlik qamchisi ikkiga bo'linishi mumkin va juda uzoqqa cho'zilishi ham, yana u bo'lib o'tgan voqealarni ma'lum bir odamga ko'rsatishi ham mumkin. Filmda Diana ham Superman, ham O'rgimchak odam va yana Doctor Strange ham bo'ldi. Ha, bu kulgili, lekin rostdan ham shunday. Filmdan bildikki, Diana Supermandan ham oldin Supermanning uslubida uchgan. Diananing uchishiga to'xtaladigan bo'lsak, filmda u xuddi Supermanga o'xshab to'liqligicha ucha olmagan, ya'ni biron bir tayanch orqali katta kuch evaziga uchgan. Lekin oldingi filmlarda hech bo'lmasa shunday uchganini ham ko'rmaganmiz.
Chunki rejissyor Zak Snyder Diana'ni iloji boricha hayotiyroq qilib ko'rsatmoqchi bo'lgan. Yana u o'z qamchisi bilan xuddi o'rgimchak odamga o'xshab uchadi, binolarga, raketalarga, hatto chaqmoqlarga ham ilib. Yana filmda Diana sehrgarlik ham qildi. U sehr yordamida samolyotni ko'rinmas qilib qo'ydi. Bilamiz, Diana'ning otasi Zeus ushbu sehr bilan Temiskirani ko'rinmas qilib qo'ygan. Qarangki, Diana ham ushbu sehrni bilar ekan, lekin yana boya aytganimdek, oldingi filmlarda u bu qobiliyatini ishlatmagan. Ko'rinmas samolyot haqida yana aytib o'tsam, komikslarda va multseriallarda ham Diana'ning ko'rinmas samolyoti bo'lgan va ushbu ko'rinmas samolyot o'sha multserial va komikslarga belgi. Yana filmning minuslaridan biri bu jang sahnalarini kamligi. Ha, rostdan ham filmda jang sahnalari juda kam. Gepard ayolga keladigan bo'lsak, Kristin Wiig ushbu personajni yuqori darajada ijro etmagan bo'lsa-da, ancha yaxshi. Lekin uning ko'rinishi biroz g'alati. Shu sababdan ham filmda uni Gepard ayol ko'rinishida juda kam ko'rdik. Filmda oldingi filmlar bilan bog'lanishlar yoki ularga qoldirilgan belgilar deyarli yo'q. Maxwell Lordga homiylik qilishni rad etgan odam Simon Stagg. U Stagg Industriesning boshlig'i. Ushbu personaj komikslarda ham bo'lgan va u Batman bilan ishlar olib borgan. Batman Supermanga qarshi filmida ham ushbu Stagg Industries kompaniyasini kichik bo'lsa-da eslab o'tishadi. Yana filmdan bilib oldikki, tilaklar toshini De Calafreo Ero ma'budi yaratgan ekan. Komikslarda ushbu ma'budni Ares o'ldirgan edi. Filmdagi ma'nosiz narsalardan biri bu, aynan shu tilaklar toshi. Ya'ni siz tilagan narsangizni yana qaytarib olishingiz mumkin. Buning uchun esa faqat tilagimni qaytarib olaman deyishingiz yetarli. Oddiy misol keltirsam, masalan, hozir siz Abadiylar filmini ko'rgim kelyapti deb tilak bildirasiz va Abadiylar filmini ko'rib bo'lgach, tilagimni qaytarib olaman deysiz. Shunda hech narsa yo'qotmagan bo'lasiz va filmni ham ko'rgan bo'lasiz. Steve Trevorning ruhi yerdagi qaysidir odamning ichiga kirdi va u odam faqat Diana'ga Steve Trevor bo'lib ko'rinadi. Boshqalarga esa o'zining qiyofasida. Lekin filmda Diana tananing haqiqiy egasi haqida hech narsa o'ylagani yo'q. Filmning so'ngida Diana jang bilan emas, haqiqat bilan g'alaba qozonadi. Lekin bir narsa meni ikkilantirdi. E'tibor bergan bo'lsangiz, Maxwell Lordning o'g'li otam yonimda bo'lishini xohlayman deb tilak bildirgan edi va filmning so'ngida uning otasi yonida bo'ldi. Lekin Diana ham barchani tilaklarini qaytarib olishlariga ishontirdi. Sizningcha hammasi yakun topishiga Maxwell Lordning o'g'li sababchimi yoki Diana'mi? O'z javobingizni kommentariyada yozib qoldiring. Barcha tilak bildirganlar o'z tilaklarini qaytarib olish ham juda g'alati. Chunki menimcha ko'pchilik o'z tilagini qaytarib olmagan bo'lar edi. Filmda titrlardan keyingi sahna ham bor. Unda bizga Asteriyani ko'rsatishdi. Ushbu Asteriya haqida Diana Steve'ga aytib bergan edi va rostlik qamchisi orqali uni ko'rsatgandi ham. Diana'ning aytishicha Asteriya bu Amazonkaliklarning oldingi buyuk jangchilaridan biri va u erkaklarga qarshi bo'lgan jangda Amazonkaliklar yashirinishi uchun o'zini qalqon qilgan va Diana'ning kiygan oltin burgut kostyumi ham aynan Asteriyaniki bo'lgan. Kostyum juda ham chiroyli. Titrlardan keyingi sahnadan bildikki, Asteriya tirik ekan va uni katta ehtimol bilan G'aroyib ayolning 3-chi filmida yoki DC kino olamining kelgusi filmlaridan birida ko'rishimiz mumkin. Yana bir narsani aytib qo'yay, ushbu Asteriya rolini ijro etgan aktrisa 1975-yilda G'aroyib ayolning serialida G'aroyib ayol rolini ijro etgan aktrisa Linda Carter. Mana, tahlil ham o'z nihoyasiga yetdi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsam, film o'rta darajada va bir marta ko'rish uchun juda ham yaxshi. Agar aktyor Pedro Pascalning ajoyib ijrosi bo'lmaganida, filmni yomon deb ham aytgan bo'lar edim. To'g'ri, filmdan ko'pchilik ko'p narsani kutgan va shu sababdan film yomondek ko'rinishi mumkin, lekin unchalik yomon emas. Filmga 10 ballik sistemada baho beradigan bo'lsam, 6 ball bergan bo'lar edim.
Sizcha filmga bo'lgan fikringizni va filmga beradigan bahoyingizni albatta kommentariyada yozib qoldiring. Video yoqqan bo'lsa layklaringizni ayamang. Asosiysi kanalga a'zo bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Yangi videolarda ko'rishguncha.